eşitdingmi nima deganlarini? Men buni bilardim. Nima? Kecha buvam bizlarni yomon ko'radi deganingda shuni aytmoqchimiding? Ha, Maryam, shuni aytmoqchi edim. Nega mendan berkitgansan? Buni aytsang bo'lardi-yu. Menga nega aytmagansan? Men iltimos qilgandim. Nega iltimos qilasiz aka? Nega oldiroq bilmagandim? Hop, mana bildik. Qo'lingdan nima keladi demoqchimisiz? Maryam, bizni onalarimiz boshqa-boshqa bo'lgani bilan sizlar meni jigarlarimsizlar. Nega unda buvim bunaqa deyaptilar? Rano bilan ajrashganimni sababchilari sizlar deb o'ylaydilar. Menimcha shunga aytyaptilar. Buni nima aloqasi bor aka? Men shuncha yil begona ayolni rasmiga qarab gaplashib kelayotgan ekanman-da. Sizlardan buni kutmagandim. Maryam, bunda akam ayblari yo'q. Onamni kimligini berkitgan odamda ayb yo'qmi? Maryam. Asrab, bolam, qaramon. Mendan bekorga xafa bo'lyapsan. Assalomu alaykum. Dunyodagi eng go'zal buvilarning eng go'zali. Hojan. Va alaykum assalom. Ertalabdan kashading yaxshi? Bilasiz. Bu jon shu uy ishlari bilan juda ham charchisdi. Ne charchiyman? Tovba. Menga qara. Bu gaping bilan nima demoqchisan? Yana kechagi masalami? Bu jon, juda ham sezgirsiz a? Yo'q. Yo'q. Bu oiladan bir marta kuyov olganman, bo'lganim bo'lgan. Endi kelin ham olayman. Bu jon, Maryam juda ham yaxshi qiz. Siz uni bir marta ko'ring, bir marta yoqtirib qolasiz. Sen qayerdan bilasan menga nima yoqishini? Menga qara. Sen hali ham fikrindan qaytmagansan, a? Yo'q. Yigit bitta gapiradi bu. Men o'sha qizga uylanaman baribir. Bu uyni aytganini ham qilmaysanmi? Aytganingizni qilaman, bu jon. Lekin bunisini qila olmayman-da. Ha, bujon, nega unaqa tikilib qoldingiz? Bujon, nega unaqa qarayapsiz? Ketiring, bujon. To'xta, ne qochyapsiz? Bo'ldi, bo'ldi, bujon, gapimni qaytarib olaman. Bo'ldi, bo'ldi, deyapman, bujon, bo'ldi. Yana bir marta menga gap qaytarsang, ko'rasan. Bujon, men nima dedim? Aybim nima? Sevib qolganimmi? Nima? Shaharda qiz qurib qoptimi? Odinani navarasini sevasan? Bu meni ashaddiy dushmanim-ku! Bu jon, qaraganda dushmanchilikka nima bor? Undan ko'ra aql, inoq bo'lib yashasanglar bo'lmaydimi? Endi bo'ldi, unuting shu narsalarni. Nima deding? Qaraganda dedingmi? Bo'va. Tovba. O'sha to'flining ikkinchi poyini ham otib yuboring. O'zing kep olib ket. Yo. Gap qaytarishni qaranglar buni. Uzat ora qoling. Hayratdanga o'xshamay ket. Ko'tarmagandan keyin telefon qilavermaydi-da aka. Bujon. Ha, bujonim o'zimmi? Ha, bujon. Ha, tikilib qoldingiz. Kecha Halima SMS yozgan ekan senga.
Qaraçı. Tushunmadim. Nima demoqchi bo'lyapti? Asl haqiqatni bildim deb nimani aytayapti u? Yo, o'zi nima ishlar qilib yuribsan sen? Nima ish qilishi mumkin? Hozir telefon qilaychi, bilamiz. Qil. Qaranov, qalaysan? Ha, Halima, yaxshimisan? Kecha SMS yozibsan. To'g'risi tushunmadim. Bugun ko'rishaylik, tushuntiraman. Telefonda aytsang bo'lmaydimi? Yo'q, telefonda aytolmayman. Bu haqiqat senga ham kerak. Sen bilan yuzma-yuz ko'rishaylik. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. O'sha kunga joyda ko'rishaylik. Mayli, harakat qilaman. Bo'pti. Tinchlik ekanmi? Bilmadim to'g'risi. Bu haqiqat senga ham kerak dedi. Ovozi ham g'alati eshitildi. Borib kelaychi. Hech qayerga bormaysan. Uyda o'tir. Ozgina o'zingni kiyib ol. Keyin borib kelasan. Agar yaxshi bo'lsam borib kelaman. Bormaysan dedim. U bilan ko'rishmaysan. Tushundingmi? Ha, aytgancha. Uyga xizmatkor ayol olamiz. Agar topilsa hali Xurshid bilan yuboraman. Kerak emas hech kim. Nimaga Halima bilan ko'rishaman desam jahli chiqyapti. Ish qilib Halimaning haqiqati Lolaga bog'liq bo'lmasa bo'ldi. Labbe aka. Ana o'rtog'ing nega ko'tarmayapti? Men qayerdan bilay aka? Menga qara. Xullas o'tgan oyda olgan pullaring bor-u, shuni bugun qilib berlaring. Kerak bo'lyapti. Qaysi pul aka? Tushunmadim. Haliga 2000 dollarda. Esladingmi? Ha aka, esladim. Aka, hozir buncha pul yo'q. Bormi, yo'qmi, qisqasi men bilmayman. Xullas topib berlaring. O'tirsam bo'ladimi? Keling, o'tiring. Komila, yaxshimisiz? Karam, sizmisiz? Ha, menman. Qayerdan bildingiz? Ovozingizdan. Yaxshi mısınız? Yaxshi dam oldingizmi? Hozir. Yaxshi dam oldingmi? Mashinangga nima bo'ldi? Kecha bir joyda buzilib qoldi. Manzilni aytsam o'zing olib kelarsan, ha? Mayli, gap yo'q. Ha, keyin uyga bir xizmatchi ayol olmoqchimiz. Tanishlardan yo'qmi? Bor, tanishmasu bir ayol bor. Hali ham bormi? Ha, bor, topaman. Topiladimi? Topiladi, muammo emas. Yaxshi ketdik bo'lmasa. Xo'p. Ha, eshitaman, Rano. Halima, men bugun bora olmasam kerak. Biroz mazam bo'lmayapti. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Kecha boshim aylanib zinadan yiqilib tushgandim. Shunga bugun ham mazam bo'lmayapti. Xafa bo'lmaysan endi. Ha, unda o'zim boraman yoningga. Mayli, xo'p. Kutaman. Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Ha, yaxshi. Bo'ladi. Nima bo'ldi kecha? Ahvolingiz yomon edi. Ishdan bo'shadingizmi? Yo'q, ta'til berishdi. Zo'ru. Endi ko'p vaqtni birga o'tkazar ekanmizda. Mayli. Men boray. Komila, bugun darsga kirmasangiz bo'lmaydimi? Yo'q, nega unaqa deysiz? Endi biror joyga aylanishga boramiz degandim-da. Bugun dekanimizning darsi. Bora olmayman. Ertagacha. Ertaga kuratorimning darsi. Unda inningga ekanda. Yo'q, indinga rektorimizning asosiy darsi.
O'qishinglarda o'zi birorta o'qituvchi bormi? Hamma darslarni rektor dekanlar o'tarkan. Mayli, endi men boray. Salomat bo'ling, ertagacha. Komila, telefoningizdan o'rtog'imga telefon qilsam bo'ladimi? Raqamim blok bo'lib tushadi o'rtog'ingizga. Foydasi yo'q baribir. Sezib qoldingiz-a? Unda raqamingizni ayting, telefonda gaplashib turardik. Yo'q, shunaqa deng. Yozing unda. Ayting. 90lik. 922. 922. 44. Keyinchi? Oxirgi ikkita raqamini o'zingiz topasiz. Birinchisi shu raqamlar nechida? Ikkinchisini o'zingiz topasiz. Bu qiz sodda desam aqlli ekan-u. Ey, nima deyapsan? Pulni topdilaringmi? Oppa. Mana bu jon, qahvis. Ehe, rahmat. O'zingiz aytgandek achchiq damladim. Barakalla, barakalla. Maryam turmadimi hali ham? Uxlayaptimi? Buvi, uniz ertalab vaqtli turib, hovlilarni supurib, meni uyg'otib, o'zi hozir tepada tayyorlanyapti. Ha, tuzik, ha, tuzik. Ha, bu meni bergan tarbiyam foyda beryapti ekanda, a? Ha, bu jon, faqat Maryamizga foyda beryapti-de. Sizga ham bir kun shunday foydasi tegadiki. Tegdiraman bo'lmasam sizga ham. Xo'p. Buvijon. Kechiring, kecha biroz oshirib yubordim. Ha, endi bunaqa qilma. Xo'pmi? Xo'p. Bunaqa qilmagin. Xo'p. Boshqa bunaqa gap qaytarmang. Xo'p bo'ladi buvijon, xo'p. Hey, menga qara. Maryam hali ham ana u xosiyatni nevarasi bilan sevishib yuribdimi? Voy, buvijon. Qayerdan bilasiz shunaqa ma'lumotlarni? Voy, hali ham gaplashib yurgan ekanda, a? Yo'q, u bolani o'zi Maryamiz orqasidan yuradi. Ha, yursa yuraveradi. Aytib qo'yay. Men u xonadon bilan qaytib quda andachilik qilmayman. Sen ham yaxshilab ikki quloqing bilan eshitib ol. Bo'ldi buvijon, siz aytganingiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Buvijon, yaxshi bo'ldingizmi? Yaxshimisan, bola? Assalomu alaykum, aka. Akangga choy quy. Yo, yo, choy ichmayman, men ketaman. Kerak emas, rahmat. Xullas, men bir qarorga keldim. Xo'p. Buvijon, uyga bir shofyor olmoqchiman. Qayerga desangiz, olib borib, olib kelib yuradi. Og'iringizni yengil qilib yuradi. Undan tashqari uy ishlariga ham qarashib turadi, xo'p? Nima deysiz shunga? Sen nima desang, shuda, bola. Bo'ldi, yest. Bo'lmasam, menga ruxsat, men ketdim. Bir duo. Xo'p bo'ladi, xo'p. Mayli. Iloha amin. Tana joning sog' bo'lsin. Ishlarda omadingni bersin, oq yo'l, oq obro' bersin. Yaxshi boribdi. Alloh akbar. Ha. Shopirini topsang, aytvor bo'lmasa. Men ham bilmay. Xo'p bo'ladi, bu jon. Xavotir olmang. Xo'p, xo'p, hal qilamiz. Yaxshi bo'ldi. Charchamayman aka. Yaxshi borib. Rahmat. Aka, o'zi nima ish qilmoqchisiz? Undan ko'ra meni oldimda bir ishlasangiz bo'lmaydimi? Sen jinnimisan, choras? Bir yil armiyada xizmat qilib, seni oldingda kamera ko'tarib yurmayman-ku, sinim. A, unda nima ish qilmoqchisiz? Bilmadim. Birorta shu oyligi yaxshiroq ish bo'lsa, menimcha yaxshi bo'lardi, lekin. Ha, oyliklarni yaxshi qilib beraman. Asosiysi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Tushunarli. Bugun topa olasanmi? Oyligi yaxshi bo'lsa o'zim ishlab olsam bo'lmaydimi, xo'jayin? Asabimga tegmasang. Hazillashdim, xo'jayin. Qayerdasan? Ofisga keldim. Bo'ldi, ketib qolma, hozir boraman. Xo'p bo'ladi. Endi oyligi yaxshi ishni kim xohlamaydi? Unaqa ish yo'q-da. Men xohlayman, men topaman, ko'rasan. Ye, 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 Mahmud. Jigarim. Qadirdon do'stim. Yaxshimisan? Alaysan, tuzumsan. Rahmat. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. Qachon kelding? Shu, 3 kun bo'ldi. Ye, kelganingni aytmabsan ham. Men qanaqa qilib aytaman, o'zlarini yo'qlasalaring bo'lardi-yu. Ey, seni bilmadik-da kelganingni. Mayli, o'zing yaxshimisan? Men yaxshiman, Xudoga shukr. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi, yaxshi. O'zing nima gaplar? Nima ish qilyapsan? Men de keldim, nima ish qilishni bilmay ana ko'chada yuribman. Ha, ish degan? Ha, ish. O'sha eski nomeringdanmisan? Ha, o'sha nomerdanman, o'rtoq. Ha, bo'ldi, bo'lmasa senga bir ikkita ishlarim bor.
Hali kechroq telefon qilaman, xo'p? Zo'r bo'lardi, o'rta, yordam berganingda. Bo'ldi, og'ayni. Bo'pti. Jigarimsan-ku. Telefoningni kutaman. Rahmat senga. Qara, hali kechroq telefon qilaman, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Aha, kutaman. Sog' bo'l. Bo'pti. Yur. Shunday. Nima bo'ldi, Izzat? Nargizning uyiga bordingmi? Ishxonasiga bordim. Kecha Moskvaga ketgan ekan. Advokat bilan aloqasi bo'lmasin deb ish qilib. Bilmadim. Balki o'ylaganingdek. Shunaqadir. Lekin men unaqa deb o'ylamayman. Ha, mayli. Hali ko'rishamiz, xo'pmi? Bo'pti. Bo'pti. Opa. Ha, Jamol. Qayerga ketyapsiz? Ha, bir joyga ketyapman. Sen ko'chaga chiqasanmi? Opa. Ha. Azgina kerak edi-da. Ho, qancha kerak? O'zim opamsiz-da. Ko'p emas. 100 yetadi. Qanday so'rashni ham bilasan-a? Bilasiz-ku meni, opa. Mana shu 100 ni hammas senga. Kerakli narsangga ishlat. Ha, to'xta. Beva qo'shnimiz bor edi-ku. Shu ko'rinmay qoldimi? Qaysi? Men bitta bevani bilaman, sen mingta bevani bilasanmi? Ko'pini bilaman. Qaysi? Rassom edi, adashmasam. Ha, u ko'chib ketdi-yu o'tgan kuni. Ha, yo'g'i. Ha. Nega so'rayapsiz? Ha, ishim bor edi. Bo'pti, sen kiraver. Ha, Yulduz. Bo'ldi, bo'ldi, mana chiqyapman. Kozim, bemalol olmasan? Ha, kelaver. Anava aytgan xizmatchi ayolingni topgandim. Gaplashasanmi? Shu yerdami? Ha, shu yerda. Chaqiraymi? Chaqir. Kiring, marhamat. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. O'tirib oling. O'tiring. Rahmat. Ismingiz nima? Ismim Zamira. 63 yoshdaman. Bir o'zim yashayman. Bitta o'g'lim bor. U chet elda ishlaydi. Ha, yaxshi. Men ismim Kozim. Shu ayolim bilan maslahatlashib, uyga bir xizmatchi olmoqchi edik. Oilam unaqa katta emas. Bitta o'g'lim bor. Ayolim uy ishlariga ozgina qiynalib qolyapti. Bu ishda tajribam bor. Ko'p ishlaganman. Yaxshi. Ko'zimga juda ham issiq ko'rinyapsiz. Siz bilan avval uchrashmaganmizmi? Yo'q. Men sizni tanimadim. Ha, mayli. Haliga oylik masalasini Xurshid bilan gaplashib olasizlar. Xurshid, o'zing opani maoshlarini chiroyli qilib berasan. Aha, tushundim. Mayli. Xurshid sizni uyga olib boradi. Bularni Rano bilan o'zing tanishtirib, joylashtirib kelarsan. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Opa, divanda o'tirib turing, men hozir. Xo'p bo'ladi. Kozim, tinchligimi? Zamira opaga tikilib qolding. Bu ayolni qayerdadir ko'rganman. Eski mahallamda yashagan. Agar senga ma'qul bo'lmagan bo'lsa, o'zim unga to'g'ri tushuntirib yuboraman. Ya, mayli. Yaxshi ayolga o'xshayapti. Uyga boraq. Mayli. Ha, aytgancha. Mashinani olib kelib qo'ydim. Akkumulyator o'tirib qolgan ekan. Yangisini qo'yib qo'ydim. Rahmat, Xurshid. Arzimaydi, Kozim. Ko'rishamiz. Sog' bo'l. Xo'jayin, salomatmisiz? Kel, Saidkar. Nima bo'ldi, topdingmi odam? Ha, topdim. 3 nomzod bor. Zo'rku. Xo'sh, qani, kimlar ekan ular? Birinchisi tuman chempioni, Hozig'irt bekorchi. Ikkinchisi Osiyoda bo'lib o'tadigan chempionatda. Sayyid, to'xta. Nima, men senga bu yerda chempionat o'tkazyapmanmi? Nima qilaman bularni? Siz uchinchisini eshitmadingiz-da? Hop, kim ekan? Mahmud. Bu Mahmud ish emas. Bo'pti, yana bir qidirib ko'r. Yana chiqib qolar bari. Yana ya. Hammay. Thank you.
Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, Hojara opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kim bu? Bonu sizmi? Ha, ha, menman. Kecha ko'rishdik-ku. Ha, esladim. Qanaqasiz? Yaxshi. Opa, bugun bo'shmisiz? Kechagi mavzuni gaplashsak degan. Yo'q, jonim, hozir bir joyga ketyapman, xo'p. Bo'shab, o'zim telefon qilaman, bo'ladimi? Xo'p, mayli, kutaman opa. Xo'p, mayli, xo'p. Mayli, bo'lmasa men sal kechroq o'taman ishxonaga. Bir yerga kirib o'taman-da. Nima, qarz olasanmi? Ha, endi boshqa ilojimiz yo'q. So'rashing bilan kim senga kiming berib qo'yadi? Bor shunaqa odam. Bor deysanmi? Kim? Ko'p gapirma. Ishqilib, Ashraf akam berib tursin-da. Mariyam. Charos. Xo'p, ujon. Akangga telefon qilinglar-chi. Ana u shopur bolasidan daray bo'lmasa, o'zimiz borib kelaveramiz. Xo'p, bo'ladi, buvijon. Hozir. Hozir telefon qilaman. Charos? Ha, nima gap? Akamga telefon qil, deyaptilar, buvim. O'zing telefon qila qol. Voy. Nimaga sen qilmaysan? Charos. Xo'p, nima deyishim kerak ekan? Shoferni so'raysan. Buvim so'rayaptilar. Xo'p. Xo'p, hozir qilib ko'raman. Mahmud, yaxshimisan? Sonlar yaxshimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keng gaplashamiz, shoshib turibman. Mahmud? Ha? Menga qara. Yaxshiroq yigitlardan yo'q tanishlaringdan? Bor, qanaqa ish, aka? Shoferlikka. Ha, unaqa odam tiqilayotibdi-yu, aka. Xo'jayinga-da ishonarli bola bo'lish kerak. Aytgancha, bor bitta shunaqasi. Yaqinda armiyadan kelgandi. Ish qidirib yurgandi. Ko'rasizmi? Mayli, raqamini berchi menga. Hozir beraman. Menga qara, bu mashina haydashni biladimi? Tang haydashni biladi-yu, mashina nima bo'libdi? Ha, yo'q. Mana yozib oling, aka. 322 1680. Aha, 1680. Aha, xo'p. Bo'lmasam xo'jayinga aytib ko'raman. Ma'qul kelsa chaqiramiz, xo'pmi? Bo'ldi, aka. Mayli, bo'pti. Tunda men kiray. Menga qara. Ha? Zvatchkan yo'q? Ha, yo'q. Ha, bo'pti, mayli. Bir million ham oylik bo'ladi. Undan ko'ra ishlamaganim yaxshi-yu. Alo. Ukajonim, yaxshimisiz, tuzuvmisiz? Yusufmisiz? Ha, Yusufman. Kim bu, uzr, tanimadim. Nomeringizni Mahmuddan olgandim. Ish qidirayotgan ekansiz. Sizga hozir manzil tashiyman, kelib keta olasizmi? Mayli, xo'p, hozir boraman. Yaxshi, kutaman. Qiziq bo'ldi-yu. Topilishi bilan uyga jo'natib yuboraman. Bunga ayt, ozgina kutib tursinlar. Mayli, xo'p, aka, yaxshi ishlang. Xo'p, bo'pti. Assalomu alaykum, aka. Kirsam maylimi? Kir. Uzr, bezovta qilmadimmi? Kim, Mahmud? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Tuzumisiz, aka? Rahmat. Mahmud, ish qalay ketyapti? Yo'q, hammasi joyida. Shu bir kichikroq muammo bor-da. Hop. Nech pul ekan o'sha kichikroq muammo? Qayerdan bildingiz, aka? Ha, o'zingda o'zing kelarmiding bo'lmasam oldimga. Nima bo'ldi, tinchlikmi? O'tgan oyda bitta tanishimdan 2000 dollar qarz olgandim. Hozir so'rayapti. Bugun berib olishim kerak, aka. Kim ekan o'sha tanishing? Birga ishlaganmiz, tanimasangiz kerak. Avvalgi xo'jayinimidi. Hop, tushunarli. Men saytga aytib qo'yaman. Uchrasang, berib yuboradi, hop. Boshqa muammo yo'qmi? Yo'q, aka. Bo'pti, yaxshi. Mayli, aka, bo'lmasan. Sizni ishdan qo'ymay. Bo'pti, ma'qul. Charchamang, aka. Xullas, men 2 yildan keyin O'zbekistonga qaytdim. Farzandim uchun erimdan qasosimni olaman deb. Lekin Xudo meni baxtimga yaxshi insonlarni uchratdi. Hozir men uchun hammasi yaxshi. Judayam qayg'uli hikoya ekan. Siz aytyapsiz, erim ayniqsa ishni qilgan deb. Ya'ni otangizni o'ldirgan. Lekin shu kungacha unga isbot topib bera oldingizmi? Yo'q.
Lekin hozir shuni harakat edaman. Bilasiz, sizga avvalo nima kerak? O'ylashimcha mehr. Siz o'tmishingizni esdan chiqarib, yangi hayotga qadam qo'ying. Eringiz bilan esa faqat farzandingizni olish bo'yicha kurashing. Lekin undan uyog'iga isbot topa olmasangiz, yaxshisi kurashmang. Chunki topiladigan dalil 2 yilda ham topilmadi, to'g'rimi? Siz hozir chamamda yarim taraf bo'lib gapiryapsiz. Sizga kecha aytdim-ku, o'zim ham ruhshunos bo'lganman deb. Tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, sizning bu gaplaringiz to'g'risi umuman ruhshunosnik emas. Endi hammani usuli har xil. Bilasizmi, usul har xil, ammo yo'nalishi bitta-ku. Bu ruhshunoslik emas. Yo, to'xtang, siz hozir mendan bekorga xafa bo'lyapsiz. Hali sizdan xafaman demadim-ku. Hojar, to'g'risi, bu ishda meni tajribam unchalik zo'r emas. Menimcha siz kuchli bo'lgansiz. Bilasizmi, ruhshunos bo'lish uchun kuchli bo'lish shart emas. Shunchaki insonni tushunsa bo'ldi. Meni birikta ishlarim bor edi. Mayli, boshqa safar bafurcha gaplashamiz. O'tirsiz bo'lardi, gaplashardik yana. Keyingi safar. Mayli. Xayr. Bu Hojar bola ekan-ku. Seni yengish men o'ylaganda osonmas ekan. Lekin baribir seni yengaman. Hozir yaxshimisan, ancha? Ha, yaxshiman. Faqat boshim qattiq og'riyapti. Xudo shifo bersin. Mayli, siqilma. O'zingni o'ylagin. Ha. Kechagi esimiz seni Kozim akam ko'rib qolganlar. Bugun ertalab so'radilar. Nimaga unaqa esimiz yozdi deb. Rano, hozir uyga kiraylik. Hammasini aytib beraman. Yur, ketik. Hech narsaga ovora bo'lma. Xo'sh, qayerda uchrashding Lola bilan? Unga qidiruv e'lon bergandim. Ukasi bilan yaqin odamini tergovga olib ketgandim. O'zi kelib qoldi ortimdan. Qamadingmi uni? Yo'q. Boshida shunisi alam qilayotgandi. Rano, meni ishdan bir muddatga chetlashtirishdi. Nega chetlashtirishadi? Tinchlikmi? Shu ishni orqasidan ko'p yugurganim uchun. Ishxona ishlari qolib, shaxsiy muammolarimni ketidan yugurganim uchun hayfsan e'lon qilishdi va ta'til berishdi. Voy, ta'til ekan u. Men hayda borishdim deb o'ylabman. Lekin shunga yaqin. Agar haydalib ketsam juda yomon bo'ladi. Mayli, o'ylama. Tez orada o'zlari chaqirishadi. Xo'p, Lola nima bo'ldi keyin? Uni qo'yib yubordingmi? Ha, shunga majbur bo'ldim. Nimaga? Rano, ering seni 2 yildan beri aldab yurgan ekan. Nima? Erim bilan o'g'limni o'limiga sababchi Lola emas. Seni ering ekan. Rano, yaxshimisan? Tinchlikmi? Ha, yaxshi. Hozir tez yordam chaqiraman. Yo'q, kerak emas. Hozir o'tib ketadi. O'tib ketdimi? Ha. O'tib ketdi. Qani keling. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimiz aka. Tuzumsiz. Ha, rahmat. Xizmatdan yaqinda keldingizmi? Ha, shunaqa. Ha, yaxshi. Aka, o'zi qanaqa ish? Hozir ichkariga kiraylik, bilib olasiz. Qani, yuring. Marhamat. Rahmat. Nima gap, Rano? Shu rostmi? Nima rostmi? Halima Lola bilan uchrashgan ekan. U menga hammasini aytib berdi. Shularning hammasi to'g'rimi yo'qmi sizdan bilmoqchiman. Uyga borganda gaplashamiz. Ha, ering aytmadimi? Yo'q. Uyga borgandan keyin gaplashamiz dedi. Xohlasang, Lola bilan ko'rishamiz.
Görüşsek, onu özü senge hamma haqiqatni aytadi. Yaxshi, men kiyimimni almashtirib chiqayman. Xo'p, senga yordam beraman. Yo'q, o'zim. Iye, yana yiqilib yurma. Mayli, yur. Xo'jayin? Ha, nimaga? Boya aytgan odamim keluvdi. O'zingiz gaplashasizmi? Ha. Keling, kiravering. Bu yerga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat, keling. Xo'jayin, bitta ikkita ishlar bor edi. Shularni qilib turing. Bor edi. Ana bo'ldi. Endi telefon qilamiz. Xo'sh, ishlaqali ketyapti, qarim? Ha. Ha, keldingmi, Mahmud? Ha, keldim. Yaxshi, yomon emas. O'z asosan kechqurun bo'lar ekan bu yerda ish. Ha. Nima qilyapsan? Kechagi qiz raqamini bergandi. Faqat oxirini aytmadi-da. Mahmud shulardan qaysi biri bo'lishi mumkin, ha? Hey. Qarim. Boshing achib ketmadim, bularni yozib chiqquncha. Hey, bo'ladigan ish qilgin. Ol. Hey, ha. Pastdagi mijozlarga narsa kerak ekan. Shunga tushib qaragin, xo'p, men tepaga chiqib kelaman. Xo'p. Oilada 3 kishimiz, ota-onamiz erta qazo qilishgan. Bitta opam bor, bitta singlim bor. Katta opam ichki ishlarda ishlaydi. Ha, kichkinasi shoshmang. Ichki ishlarda İçki işler dediniz ha? Ha, içki işlerdi. Hop, apayız ismi mabada Halime mas mı? Ha, Halime. Siz ulan tanıyız mı? Ha, yakış tanıyman, albatta tanıyman. Begana masakamız. Dostumuz apayız bulan. Sait iş bulan tanıştırdı mı? Yok hali. Ben özümün şahsı uyumge, yani ailemge bir şoför kadar yapman. Ham xizmatchi, uy yumushlarini qilish, umuman shoferlik ham qilish. Agar uydagilarga kerak bo'lsa, ikkita singlim bor. Bu muborlar, shu uydagilarni bu joyga olib borib kelish, bozor o'char. Xullas, uydagi ishlar bilan band bo'lasiz. Yaxshi, tushunarli. Oyligi qancha so'raysiz? Oyiga 7-8 million bo'lsa, yomon bo'lmasdi. Xo'p, 10 million qilib beraman. Begina emas ekansiz. Rahmat aka bo'ladi. Ish qachondan boshlasam bo'ladi? Pulni daragini eshitib shijoatingiz qaynab ketdi shekilli. Tashqariga chiqsangiz, Said sizni uyga olib borib qo'yadi. Bo'pti, ko'rishamiz. Halimaga salom ayting. Rahmat aka. Salomat. Sog' bo'ling. İyi bo'ldim. Men tashqarda bo'lib turdim. Hoca? Nima bo'ldi? Ma'qulmi? Tez chiqib ketdi. Ha, ma'qul. Begana emas ekan u. Anu tergovchi qiz bor-ku, Halima. Ha, o'shani ukasi ekan. Xo'jayin, ertaga yana bir momo bo'lib qolmaydimi? Said. Bor, tez chiqib ketgan. Aha, uyga bor. Mundo tanishtirib, uy bilan, uydagilar bilan mashinasini ko'rsat, nima qilasan berdi, aylan. Bor. Xo'p, bo'ldi. Ha, xo'jayin. Shu bola ishga olindi-da? Ha, olindi. Bo'ldi. Ha, hozir mana. Xullas ukam, gap mundo. Mana ishga ham kirib olding. Mana bu mashinani kalti. Mana, ol. Mashina haydagansan-a? Ha, haydaganman. Qanaqa mashina haydagansan? Damas haydaganman deyna boya. Ha, bo'ldi. Xullas xo'jayinning ikkita singillari bor. Agar birortasiga ukam ko'z olaytirsang, men barmog'imni chi barmog'imni ko'zingga tiqib olaman, xo'pmi? Tushundingmi? Qani yur ukam. Endi qara, praven bora? Bor. Praveni olib, ehtiyot bo'lib, odob saqlab, ana chizuvlarni bosmasdan yurgan. Ya'ni ertaga menga ana xat kelmasin, tushundingmi? Xavfsizlik kamarini ham taqib yurgan. Iya. Hojar xonim, yaxshimisiz? Rahmat. Ha, bu salobatingiz boshqacha-yu. Ha, yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. Ashraf o'zidami? Ertalabdan bir o'zlardilar. Bemalol kiring. Assalomu alaykum. Sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Endi mashinani chiroyli haydagan ekam. Ha, aytgancha. Anova Hojarni raqamini so'ragandim. Advokatda bo'lish kerak. Hozir so'rab beraman. Tushunishim bo'yicha siz mehmonxonani hujjatlarini soxtalashtirib, Kozimga sotmoqchisiz, shunaqami? Xuddi shunaqa. O'zini pishirgan oshidan qani o'zi ham yeb ko'rsin-chi, qanaqa bo'lar ekan.
Alo, eshitaman. Lola, yaxshimisan? Men Kozimman. Kozim? Ha. Menda nima ishingiz bor? Menga qara. Sen bilan ko'risha olamizmi? Ikki og'iz gapim bordi. Qachon va qayerda? Hozir bir restoranga ketyapman. Borib manzilini tashiyman. Bo'pti, boraman. Yaxshi, ko'rishamiz. Nechuk eslab qopti. Kecha Halimaga haqiqatni aytgandim. Halima bilan qachon ko'rishdingiz? Qayerda? O'zim ishxonasiga bordim. Kozimga qarshi yana hech narsa qilmadim deysiz-a? Bu Kozimni jarni yoqasiga borib qo'yibsiz-u. Shuning uchun tipirchilab qopti-da, nomard. Foydasi yo'q baribir. Kozimgami? Yo'q. Bizga foydasi yo'q. Nega? Chunki Halimani ishdan chetlashtirishdi. Ishga qaytgunicha Kozim yana men haqimda dalil to'plash mumkin. To'g'ri aytasiz. Iloji bo'lsa bilan ko'rishganingizda diktofoningizni yoqib oling. Agar mabodo bo'yniga olib qolsa, bu sizning foydangizga ishlaydi. To'g'ri aytasiz. Demak, bu safar shunaqa qilishim kerak. Oldiga boraylikchi. Hojir bilan gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Unda yaxshi. Kelin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelin, yaxshimisiz? Rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Yaxshi. Uzr, bularni tanimay turibman. Bular Zamira opa. Kecha Kozim uyga xizmatkor olishimiz kerak degan edi. Ha. Shunga olib kelgandim. Mayli, unda sizlar ichkariga kirib turinglar. Biz ana Halima bilan qiladigan ishimiz bor. Kozim akamga aytib qo'yarsiz. Mayli, yaxshi, boringlar. Xo'p. Xizmatchi ayol haqida bilarmiding? Ha, esimdan chiqdi. Aybini yuvish uchun-da endi bu. Mayli, qo'y. Senga og'irligi tushmayapti-ku. Ketdikmi? Ketdik. Eshitaman, Halima, yaxshimisiz? Hojar, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bugun vaqtingiz bormi, ko'rishsak? Hozir bir joyga ketayotgandim, o'zim telefon qilaman, bo'ladimi? Ha, mayli. Rano ham men bilan. Ha. Qayerga borishni aytsangiz, o'sha joyga borib turardik. Ranomi? Ha. Unda hozir bir manzilni tashlayman. O'sha joyga kelinglar, gaplashamiz, xo'p? Mayli, xo'p. Hozir boramiz. Ketdik. Ketdik. Ko'zim. Ko'ramiz endi qayerga qochasan. U o'zin qaynotasini o'ldirgan. Bilasanmi shuni? Bu ayol ikkinchi ayoli. Siz bularni qayerdan bilasiz? Akayni eshitganlarim bu. Hali eshitmaganlarim qancha. Hali akayni buni orqasidan. Xullas, yaxshi emasdi. Nima? Akam uni orqasidan? Boshlagan gapingizni oxirigacha yetkazmadingiz. Alo. Salom. Ha, Sayt aka. Qayerda yuribsan? Ne ishlamasan? Bir tanishim bilan o'tiruvdim. Che, ko'p ekan desan tanishlaring, tez kel ishxonaga. Mana bu yerda ishlarni kim qiladi? Xo'p, bo'pti aka, hozir boraman. Tezlash. Bo'pti, bo'lmasa men ketdim. Qayerga? Chaqirib qolishdi. Xullas. Senga Kozim nomerini tashab qo'ydim. Hali ham kechmas. Unga yaqin yurma. U yaxshi odam emas. Keyin afsuslanib yurasan. Mayli, sog' bo'l. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana, marhamat. Men bularni buyurmagandim. Bularni anavi qiz buyurtirdi siz uchun.
gapingiz bor menda? Senga aytgandim-a? Hayotimga aralashma deb. Meni hayotimni bulg'aganingizdan keyin aralashaman-da. Ha, keyin men hayotingizga aralashganim yo'q. Shunchaki aybingizni ochdim xolos. Hech narsani ocha olmaysan. To'g'ri. Dalilim yo'q. Sizda bor. Lola, men bilan o'ynashma. Bunga hayron qolmayman. Chunki bu qo'lingizdan keladi. Hali shoshmay turing. Taqdirni sizga juda ham ko'p mukofotlari bor. Ha, yaxshi. Shunda gaplashamiz bo'lmasam. Agar o'sha kungacha qamalib ketmasang albatta. Agar xotinim bilan ko'rishib unga biror nima deydigan bo'lsang. Nima bo'ladi? Ko'rsam nima bo'ladi? Aytsam nima bo'ladi? Siz qo'rqoqsiz, shuni bilasizmi? Siz o'sha bechora qizni ham hayotini zaharlayapsiz, a? Ey, eshityapsizmi? Menga qarang, sizga gapiryapman. Ertaga kelar ekan. Eshikni ochib qoldirdim. Hojarni dalillarini olib keldi. Barakalla. Bu ish zo'r bo'ldi. Ishxonaga olib kel. Kechirasiz. Assalomu alaykum. Jamshid qayerda? Shu yerda yuruvdi. Shuna keyin berib qo'yasiz, xo'p? Keyin orqa eshik yo'qdan. Ha, shu zinadan tushib borasiz. Mayli. Hozirgina seni yana bir balodan qutqarib qoldim. Hojarni haligi dalillarni tayyorlagan odam bor-u? Ha. Ana o'shani oldimga olib kelasan. Ha, Mahmud, ishlaman. Assalomu alaykum aka. Pulni topdim. Qayerga olib boring? Onamni. Menga oxirgi so'zlari mana shu bo'lgan. Ha, mayli, o'zingiz bilasiz. Ashraf aka ham shu Davrxon ukasini bir boy qilmoqchi edi-da. Bo'pti, bo'lmasam Davrxon ukam salomat bo'ling, charchamang. Lolani otasini mashinada urib yuborganman. Halima ham jabr ko'rgan ekan. Buni yaqinda bildim.